1 aprelda ochgan pastam bor. 1 aprelda ochgan pastani ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu yangi pasta, hali ochilmagan. Bunisi mana bir oy ishlatilgan pasta, bir oyga yaqin bo'lib qoldi, 15 kundan o'tdi, yarim oyga. Qarang, hali hech qancha ishlatilgani yo'q. Manga, misol uchun, oilaviy 4 kishiga mana shu pastamiz 3-4 oyga bemalol yetadi bitta pasta. Xo'p, yangi holatda mana qarang, marketing ishlatilmagan bunda. Ko'p ishlatib yuborish uchun pastani teshigini katta qilib qo'yishadida. Pastamizni teshikchasi kichkina va plombalangan. Mana yangi holatda. Ishlatmoqchi bo'lsangiz, buni juda ham oz miqdorda ishlatasiz. Mana shu bitta no'xatchalik, mana shuncha ishlatsangiz yetarli bo'ladi bitta past bir marta yuvishga. Endi bu pastani qarang, yozib qo'ygan, mana ustiga ham inglizchada yozib qo'ygan, Protect nimasidan, seriyasidan chiqadi, emal saqlab beradi va qarang, tishlarni oqartiradi, tishlarni hidlanishiga judayam, hidlanishini tuzatishga judayam effektli narsa bu. Multi action degani ko'p funksiyali. Bu pastamiz ko'p funksiyali, ya'ni ham davolaydi, ham oqartiradi, ham tishlardagi toshlarni ko'chiradi. Undan tashqari, milklardagi turli xil mana qonashlar bor, milklar nozik bo'lib qoladi, salga qonaydigan bo'lib qoladi, ana shuni ham zo'r davolab beradigan pasta hisoblanadi. Tishni emalini qirmaydi. Man sizlarga buni eksperiment qilib ko'rsatib beraman, tish emalini qirmasligini. Shuning uchun bu pastani afzalliklari ko'pligi uchun mana biz 6 yildan beri ishlatamiz. Faqat o'zimda emas va ko'p odamlardan eshitgan shunaqa отзыв im bor, ya'ni oldin ham o'zimda ham xuddi shunaqa holat bo'lardi. Kechqurun bilan, misol uchun, kechqurun uyqudan oldin yuvib yotaman, tishlarimni yuvib yotganimda ertalab tursam, yana hidlanish, yana qandaydir tishlar kirligini sezardim. Pastani ishlatganda, glisterni olganimdan keyin kechqurun yuvib yotdim, ertalabki tishlar toza holatda va hidlanmagan holatda uyg'onamanda. Buni faqat o'zim emas, nechta odamga tavsiya qilgan bo'lsam, mana shu insonlarni hammasida xuddi shunday отзыв olganman yoki bo'lmasam ertalab.